Namangan mashina bozori shuni Jiguli bozori kelishiga mana Zaporoj turibdi. Bu Zaporoj emas bu. Bu Devo Zaporoj, ha? Hozir ko'rdilaring, motori ham Nik Tikon motorlari, Tikon o'sha radiator o'ziniki, ha? Korobkalari chaki Zaporoj. Zaporoj. O'sha motor almashgan xolos qoladi, qolgani o'zinikimi? Xo'p, yili necha edi? 90. 90-yil, mana o'rtoqlar. Zaz Zaporojda. Chiroyli qilib chiqishdi, orqalar tonirovka ko'rsatib ketaveramiz. Tiko motor qo'yilgan. Prosta endi aka shu bitta baloni qopda. Balon yangi qo'yib olsa chotki turar ekan. Tablolar ham yonadi shekilli. Pioneer kolon, magnetofon. Tip avshivkalarni ham ko'ryapsiz, ham chotka qilib qo'yishibdi. Ruchnoylar tortilgan. Tonirovka orqa, mana. Xo, mana Tiko motor orqa. Bu benzin ha bu? Benzin. Tiko motor, benzin, kam chiqim, ekonomka. Xullas bu qiynalmaydimi aka mashinalar? Va guruch turam hozir ko'rsatdik mana. O't chiqib turar ekan bosim bilan bilishtirgan ishlar. Bu svichesi ham bor ekan. Ha. Nish bilagan bu? 1400 kam bor deyapsiz. Qancha bo'lyapti bozor? Yana bu xil hali qo'l tushagan yo'q. Bozorda 1400 ekan. Qiziqinglar, telefon qilinglar, informatsiya bo'lsa so'ranglar. Ya qarang, tonirovka naqasi yo'qmi? Ruxsatnomasimi? Ha. Kechib qolsa ruxsatnomasini ham beramiz. Ha. Olib beramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni beringchi. 93. 93lik. 942. 942. 6960. 6960. Ismingiz nima? Islom. Islom bor. Ha? Yaxshimi? Moslarda rahmat ha, bozoringizni bersin ha. Bir pitnyashkaga qiziqinglar o'rtoqlar. 21-15 yilimiz aka. 2006. 2006-yil kraska aka. Kapot, ikkita bufer. Ikkita bufer kapotlarda bor. Qolgan joyi aka toza. Toza kancha qilinmagan. Vallohi aka. Ko'rasizlar, ana shulardan obzor qiling deganlar bor. Obzor qilyapmiz. Mana bu bozor Jiguli bozorga yuryapmiz. Qiziqinglar, ko'ringlar. Abi Tailandni ko'rsatib chiqib beraman. Mana balonimiz cho'zilgan. Qalpaklar qo'yilgan. Mana salonlarimiz, oynalar knopkada. Mana. Pioneer. Pioneer magnetofonlar. Pultlari bor. Keçtim. Saat tam bana ondan öttü şekilde. Adamlar kaynağı tuttu. 65 TL'lik temir olsa gerek. Kızım iyi lan. Şu an açı elek. Açkan elek ya. Hafta şahara gel. Hafta şahara. Nömer diyen bir orası mı? Bitti orada nömer ama. Nomera mana 015 portalar. Motorlar aka o'ziniki. Qurubish radnoy motor. Rasodlarimiz yo'q aka. Rasod yo'q. 65 talik temir ha, shu otilik ha. Aka shuni bitta to'ldirsa qancha yuramiz? 170 180 yuradi. 170 180 yuradi. Mana ko'ringlar. Qiziqinglar. Ha. Bu antifrizda hozir. Antifrizda. 3000 deyapsizmi? 3000 kam bor ekan. Ama kaç bo'lyapti aka bozor qancha ko'taryapti? Dangal bo'lishagan yo'q. 2 abaq bitadimi aka?
2 ama bitti. Nakke bu sen? Koşardım ha. Kaçı var atrafı gelişeceğimiz ha? Gelişler ha? Yetmeye kadar çazmaz böyle 3-4 milyon. Gelişler. Telefon rakamınızı verin. 94'lik 905 63 68 isminiz neydi? Sonboy da muruz prosa dokümanlar hemen yok. Çöktü ortada bana fitness kadar geldi aslında. Moza arz versin ha. Rahmat ha.